sayohatimizning ikkinchi kuni juma namozini o'qigani Terezli masjidiga kelganman. Manzilimizni 7-chi masjiddamiz. Masjidimiz bosh imom xatiblar Iqboljon domla masjidimizga jami bo'lib 2500 nafar namozxon sig'adi. 1,5 nafari xonaqoga, 1000 nafari tashqi hovliga sig'adi. Dergizli masjidimiz 2011-yilda qurib bitkazilgan, hashar yo'li bilan bitkazilgan. Masjidimiz jami 5 ta mahalla fuqarolar yig'iniga xizmat ko'rsatadi. Bular Dergizlik, Arzonbo'yi, Miskarlik, G'alchasoy va Marg'ilon darvoza ko'chalariga butun Qo'qon shahridan, atrof tumanlardan yana namozxonlar juma namozini o'qishga, kundalik namozlar o'qishga kelishadi. Haligi ma salakakum fi saqar muddassir yoki muddassirda kelardi. O'sha surada jannat ahli bilan do'zax ahli ko'rishar ekan. Shunda jannat ahli aytadiganki, ma salakakum fi saqar, sizlarni mana shu do'zaxga, saqorga tushirgan narsa nima desa, ular aytadiganki, biz dunyo hayotida namoz o'quvchilardan bo'lmadik. Ya'ni namoz o'qimaganligi uchun do'zaxga tushganligini Alloh taolo tushirishligini aytdi. Do'zax ahllari bu olovli joyda, alamli azoblarda qolishligining sababi nima desa, dunyo hayotida ular namoz